Ana uyga qanda bordilaringiz? Chaqirardi, kelin kelsa borardik, ishlardik. Ularni uyga odam qo'yadimi? Ha. Qana nech pul berasizlar unga? 30 ming orasiga 30 ming misolga. Shuna beradimi? Faqat bitta o'zing borasanmi yo biron kishi boradimi? Dugonang boradimi? Uyga odam qo'yadimi? U familiyasi nima uni? Familiyasi. Qayerga turadi? Bog'ishamolda. Bog'ishamolda turadimi? Eri bormi? Eri bor. Eri ham shu ishni qiladimi? Eri bilmaydi. Bilmaydi? Bolalari ham bormi uni? Qizi bor. Qachondan beri shuni uyga borasan? Ancha bo'ldi. Ancha bo'ldi? Dugonalaringga ham borasanmi? Boshqa yo'lni tanlasang bo'lmaydimi? Nima seni majbur qildi bu ishlarga? Kim? Nimaga bilmaysan? Nimaga? Ha, pul topish kerak-ku. Ha, a bizda shuni olib sotish kerakmi? Nima ham? O'qimagan ekan. Mana yozishni ham bilmay ekan. Nimaga boshqa tana ayollar bor-ku boshqa yo'lni tanlashga. A bizda shuni yo'lga qilish kerakmi? A Umida opa, a nimaga Umida bu Umidaga borganimga yo'q, men uni qilmayman dedi. Nima oldiga ayta olmading shuni? Qo'rqdingmi? Nima bo'ldi? Nimaga? Nimaga qo'rqasan? Bilmadim. Uni tashqariga borayotgan joylaring bormi? Shuning uchun.